safarda yurganda muloyim, odobli bo'ladi. Qo'pol bo'lmaydi. Sheriklariga dag'al so'zlarni aytmaydi, muomalasini xunuk qilmaydi. Chunki safar qit'atun minan azob, azobni bir bo'lagi. Chunki tayyor yotog'idan chiqqan, ovqat tayyor emas, safarda ketyapti, qiyinchilik bor, charchash bor, xorish bor, istagan paytda dam olish imkoni bo'lmay qolishi mumkin. Hamma ehtimollarni e'tiborga olinadi. Ana bularni hammasi safarni yengillashtiradi. Safarni barakali qiladi. Safarni haliga aytganimizdek odat darajasidan ibodat darajasiga ko'tarishda yordam beradi. Safarda mayub, majruh, nochor insonlarni ko'rsa, unga yordam berish ham musofirni odoblaridan. Musofirni markabi bo'lsa, ulov, hayvonmi, mashinami, boshqami, o'sha markabiga yaxshi munosabatda bo'lishi, uni avaylab asrashi, toza tutishi, unga o'zi ko'tara olmaydigan yuklarni yuklamasligi tavsiya qilinadi. Chunki o'sha hayvon, o'sha markab safarda buni og'irini yengil qilyapti, uzog'ini yaqin qilyapti. E'tiborsiz bo'lib uni buzib qo'ysa, salohiyatini yo'q qilib qo'ysa, o'zi qiynaladi.